Tilla bor. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tilla sotgan chaqiruvmisiz? Chaqiruvdim. Kiravermabsiz-da, ofisimiz shundoq yoningizda-yu. Siz o'zingiz kirsam shuncha pul kim sotadi? Mani оборот im bor-ku. Biz ham shuncha sovdan tashlab kelyapmiz-yu. Qani tillangizni ko'raylik o'zi. Ko'ring. Qanchadan olib qolasiz? Qimmat olib qolaman. 583 pro ekan. Shunga qimmatroq qolavering. Bo'ldi, xo'p. Ham tekisroq joyga qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi. Keling. Hozir tarozimiz yonyapti. Grammini ko'ramiz. 773 ekan, ha? Men sizga 1 million 150 mingdan grammini qilib beraman. 8 million 889 ming so'm bo'lyapti. Qo'shmaysizmi? Nechi pul qo'shib berdik? Ровно qilaylik. Bo'ldi, ровно qilib beraman, bitta gulingizdan olib ketaman, bo'ladimi? Bo'ladi. Hop. Mana pulingiz. To'g'rimi shu? To'g'ri? Sanadimi oldingizda? Hop. Bitta gulingizdan berasizmi endi? Beraman, yuring. Hop. Rahmat, oyimga olib boraman. Hop, mayli. Rahmat Hop. sizga.